Beshikka solamiz, beshikka solmay o'l. Sandaqa beshik to'y qiladigan. Gadaylarni qilig'i mana shu narsa bu. Bo'ldi, beshik to'y deb qo'yadi, bo'ldi, hamma yo'qdi. Kelin tomon bechora ezilib, oqib tomon bo'lyapti bechora. Jijiga ketayotgan narsani ko'rsangiz, qaynaga kafanlikdan boshqa hamma yo'q bor. Yig'ishtiringlar beshik to'yini. Beshik nima? Beshik bu bolaga hojatxona u. Tushunyapsizlar shuni? Aqa baqa yozilavermasin deb belab qo'yiladi. Shu yerda xotirjam yozilib yotsin deyiladi. Bu bir diniy bir ilohiylashtiradigan narsa emas bu. Bitta taxtadan ustida yasaydigan narsa bu. O'zi asli juda agar bir yo'q biz eplaymiz deydigan bo'lsa, beshikni umuman keragi yo'q. Bu nomi beshik to'y qilib qo'yadi, bolani beshikka belamaydi. Maqsad kelin tomondan narsa o'ndirish. Shu darajada ta'maga bo'lib ketdikmi? Suyunchi bermasa kelinni maralni ezadigan bo'lib qoldi o'zi aslida. Ey bolalar, mana shu yerda o'tirgan, agar o'g'il bolaman desangiz, agar shunaqa qilganlar bo'lsa, agar sen o'zingni o'g'il bolaman deydigan bo'lsang, sen shunaqa наоборот borib, bitta qo'yni yetalab olib borib 5 millionga olib, 3-400 dollarda qaynating bilan ko'rishib, qizingiz menga bola tug'ib berdi, rahmat sizga deb наоборот qilish kerak o'zi aslida. Bor tezda suyunchiga borib kel, o'l o'shanaqalar. Pastkashlar.